Assalomu alaykum aziz YouTube tarmog'i ishtirokchilari, aziz obunachilar. Mana bugun biz bugun yana Buxoro shahardamiz zapchas magazinga keldik. Kechagi Mirshodjonni ikkinchi do'konlari desa ham bo'ladi. Bu kishi bu yerdagi magazinni akalar boshqarar ekanlar. Osman degan firma bilan birgalikda hamkorlikda ishlar ekanlar. Hozir men sizlarga nomerlarni aytib o'taman. 93lik 383 77 80 xo'sh 93 kodi bilan 383 13 12 raqamlarga telefon qilasiz. Mana bu do'konda ham albatta bizning nomimiz bilan kelsangiz chegirmalar qilib zapchaslarni arzon narxda berilar ekan. Hozir biz sizlarga bu zapchas do'konini hamma sharoitini tushuntirib ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rib to'xtaganingizdek xohlagan mashinangizni zapchaslari bor. Mana ko'rib turibsiz, bularni albatta pul ko'chirish yo'li bilan ham plastik kartochka bilan ham savdo qilinar ekan. Keyin yana bir tomoni Buxoro shaharni o'zida bo'lsa yetkazib berish ham shularni yo'lga qo'ygan ekanlar. Bu ham bir yaxshi, biron bir joyda mashinangiz buzilib qolgan taqdirda bir ustaxonadan to'xtab bemalol telefon qilsangiz, albatta sizga shu kerakli zapchasni yetkazib berishda Xurshid akamiz va Jamshid akalarimiz ham o'zlari shu narsani yetkazib berishda ko'maklashib qoladilar. Aziz obunachilar, mana ko'rib to'xtaganingizdek, bu do'konda shurupdan boshlab bamper, motorni xohlagan kerakli bo'lgan zapchasini topib olishingiz mumkin. Hattoki hid beradigan, yaxshi hid beradigan chet davlatdan kelgan mana mashinaning ichida priyatni hid tarqatadigan duxlargacha bor ekan. Biz sizni kutib qolamiz albatta azizlar. Bu yeri Uglovoy degan joyi Buxoro shaharni, bu yoqdan ark tomondan kelsa ham bo'ladi, Jondor stankadan kelsa ham bo'ladi, bu tomon Med kollejdan kelsa ham bo'ladi. Biz sizni kutib qolamiz azizlar, bemalol telefon qilib xohlagan maslahatlaringizni olishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Biz sizni do'konda kutib qolamiz. Marhamat, tomosha qilishingiz mumkin.